Assalomu alaykum, Regar xalqi. Biz Power Action brendidan, mana, bozori diyor Tursunzoda daromadgohi, ikkinchi daromadgoh. 400 namud assortimentimiz bor. Электрооборудование narsalar, batareykagi narsalar hammasi bor. Газонокосилка, kompressor, движок, nasos, xullas kalom, 400 namud faqat tokli narsalarimiz, электрооборудование narsalarimiz, bu assortimentimiz. Qani, marhamat, mana kompressorlarimiz, mana 50 litrlik бесшумный degani mana shu bo'ladi. To'rt silindrlik 2200 somon, yana ikki silindrliklar bor. Bu o'tiradiganimiz mana aka, kimni dachalari bor, mayin o'tlar uchun hovliga 2200 somon, yana muomalasi bor. Газонокосилка mana aka, масла отдельно, benzini отдельно, 900 somon narxi, muomalasi bor, kafolati bilan. Ikkalasi bir xilmi? Yo'q, bu benzinga масла qo'shiladigani, bu 800 somon, buni ham muomalasi bor, hammasi kafolati bilan. Nasoslarimiz? Nasoslarimiz Rohloff brendidan, медовый обмотка lari, narx navosi bir yil kafolati bilan. Narxiga kelsa, 100lik nasosimiz 1650 somon, yana muomalasi bor, bir yil kafolati bilan. Garantiyasi bor. Garantiyasi bilan. Usmon akamni подписчик lari nomlari bilan kelishsa, yana 100 somon скидка si bo'ladi. Kompressorlarimiz 50 litrdan boshlanadi, to 350 litrgacha bor, 220 bor, 380lik bor. Narxini aytib o'tsangiz. Narx navosi, mana bu масляный kompressorlarimiz komplekt qilib beramiz: ikkita pistolet, travitin pistolet, краска pistolet, 15 metr shlang bilan 1500 somonga. Bunisichi? Bunisi esa 200 litrlik, uch поршень, масляный, 8000 somon, yana muomalasi bor, плюс bir yil kafolati bilan. Garantiyasi bor. Kafolati bilan. Jiraf, mana aka, jiraf, bu chamadanga ketadi. Originali mana shu. Jiraf 1200 somon, плюс komplektiga ikki упаковка najdagini ham tashlab beradi, xohlagan razmerlarni tashlab beriladi, ha. Xohlagan razmerlarni tashlab. Mana korxerlarimiz, автомойка larimiz, bularga 200 somondan скидка qo'yganmiz, плюс yana bu kelishsa, sizni nomingiz bilan, inshaalloh, yana bu скидка si bor. Bular Masalan, 1200 somon eng maydasi to 2000 somongacha, плюс 200 somondan yana скидка si bor. Elektrik косилка mizni gapiring. Mana bu batareykalik, mana новинка. Yangi kelgan. Yangi kelgan, mana bular новинка, ikkita 6 amperlik batareykasi Necha bilan. soat yetadi, xudo xohlasa? Bitta batareykamiz 6 soatdan 7 soatgacha зарядка si olib. Ha, 6 amper batareykamiz bilan 1800 somon, yana muomalasi bor, плюс 6 oy kafolati bilan. Garantiyasi bor. Ha, 6 oy Burama kafolat. qancha ekan? Burama, mana aka, насадка si bilan, katta насадка si bilan 1650 somon, agar faqat o'zini olishmoqchi bo'lsa, 1200 somon. Garantiyalari? Ha, garantiyasi bor, bu firmani, Power Action firmani 6 oy kafolati bilan. Mana, akajon, торцовка larimiz boshlanadi. Eng mayda торцовка miz 1500 dan boshlanadi, to 3400 so'mgacha торцовка larimiz bor. Taxta, plastik, alyumin, temir, hammasi bor. Циркулярка larimiz bor. Bular qanchadan bo'lyapti endi? 1500 dan to 3400 so'mgacha bor. Рельсовый торцовка larimiz bor. Garantiyalari bor. Garantiyasi va kafolati bilan. 45 gradus kesadi, mana aka. Рельсовый mana borib keladi. Qimmatlari mana shu 3400 somon. Aytdimki, 1500 dan to 3400 so'mgacha торцовка miz bor. Выбор imiz katta. Bularimiz nechi puldan? Циркулярка, mana bu 1500 1500 vattlik 500 somon, mana bunisi esa 2300 vattligi esa 1000 somon, yana muomalasi bor. Bu nima? Bu движок. Движок. Bu пушка. Ha, пушка. Qanchadan? Движок imiz nechi kilovatlik bo'lsa shu? Движок mana bu 4 kilovat, 3,5 toza beradi. Эко rejimi bor buni. Funksiyalari Ha, oyda ishlaydi, ha? Mana aka, эко rejimi bor, turbo rejimi bor. Эко rejimga 1 kilovat beradi, 300 gramm soatiga расход i. Bu benzinmi, солярка? Benzin. Benzin. 300 gramm soatiga расход i. Bular invertorning эконом rejimi. Turbosi bor, эконом rejimga 1 kilovat beradi. Nechi pul bu? Buni narxi 4000 somon qo'yganmiz. 500 somon скидка si bor. Hozir sezon emas, 500 somon скидка si bor. Пушка bilan пылесос imiz qancha? Пылесос mana строительный пылесос ham suv tortadi, строительный Ham quruq, chang, pang, suv, bu hammasi ishlaydi. Chang hammasini tortadi. 30 litr. Narxi esa 900 somon, muomalasi bor. Пушка chi? Пушка bu katta пушка miz газовый bu. 1400 somon, yana muomalasi bor. Maydasi ham bor buni. Mana bu Mana движок imiz. Mana shu движок yerdan boshlayvering, mana shu. Ha, Katta движок dan. Mana katta Движок nechi pul shu? Katta движок imiz 10 kilovatlik, bu AVRlik Dizel mana ha aka. bu? Benzinli. Bu ham benzin. Ha, benzinlik dizellarimiz inshaalloh bor keladi. AVR bor. AVR bilan 10 000 somon narxi. Без AVR 8500 somon. Bular эконом mi? Эконом rejim bor. Bular soatiga свободный ход iga 600 gramm расход i. Расход. Ha, mana 380 ham bor, 220 ham bor. Mana bunday qilsangiz 220 beradi, bunday qilsangiz 380 tok beradi. Bular kalit bilan zavod bo'ladi. Ha, kalit bilan zavod bo'ladi. Ham ручной nimasi bor. Ha. Bularni shu maydasi, ha? Ha, mana aka, invertorning yana bor, mana bu 308 beradi. 3800 somon narxi. Эко rejim bor buni ham. Эко rejim Bular bor. narxi bilan tanishtirsangiz. 3800 somon aytdim-ku, 500 somon скидка si bor bularda. 3300 somon bo'ladi. Bular сварочный apparat adashmasam. Mana сварочный apparatlarimiz bor. Сварочный apparatlarimiz обычно 200 amperdan boshlanadi, to 500 ampergacha bor. 380lik сварка larimiz bor. Ham elektrod, ham sim uradi. Mana aka, mana bu yoqda bor. Mana aka, выбор katta сварочный apparatlarimizga. Bemalol kelaverasiz. 160 amper mana MIG, MAG, MMA, TIG, lift hammasi bor. Ham elektrod uradi, ham sim uradi. Ham gaz bilan ishlaydi, ham без gaz ishlaydi, kislorod. Mana резак larimiz bor. Резак larimiz bor. Резак ham сварка qiladi, ham kesadi. Mana bu новинка, bu ham kelgan, yangi kelgan. Argoniy bor, mini argonimiz bor. Mini argon 200 amperlik. Mana Qancha garantiyasi bor endi, xudo xohlasa, inshaalloh. Bular 1 yil kafolati bilan. Qo'rqmasdan kelaverasiz. Mana argonniy kattasi bor mana aka. Bu esa 4500 so'm, minisi esa 2500 so'm, yana muomalasi bor. Движок lar, сварочный apparatlarimiz 750 so'mdan to 5500 so'mgacha bor. Bor. Mana bu Mana bu stanok esa дрель deyiladi, стольник дрель deyiladi. Originali mana shu. Shu. Professionalni, ha, professionalni. Bu esa 1800 so'm, yana muomalasi bor. Har bir ko'rgan Точилка lar- tovaringizga garantiya taloni yozib beriladi. Bor. Bular bu yuklarimiz лицензионный, mana bunday kitoblari bor. Firmaniki, Ha, bemalol firma. qo'rqmasdan xarid qilishingiz mumkin. Kitoblari bor, hammasini qoidaviy qilib yozib beramiz olgan числа. Mana hozir стройка lar ketyapti, katta vibratorlarimiz bor. Mana maydasi ham bor, shlang bilan hamma narsasi bor. Bor. Ha, мелочь lar hamma narsa bor. Lazerimiz mana aka 16 liniyaga, 16 liniyaga pulti bor. 40 metrgacha pult oladi. Mana lazer палка lari bor. Bu sifatlida endi. Ha, качественный. Hozir ko'ramanki, ancha ko'zda olib taqdirlab turibdi. Pulti bor 40 Nechi metr. pulda endi komplekt shu? Komplekt 1100 somon, yana muomalasi bor. Палка si esa 4 metr bo'ladi. Ancha ish beradi ustalarga, to'g'rimi? Mana aka, mana bunday varianti ham bor 16 liniyaga mana aka. Bu ham ikkita batareyka, pulti bilan 40 metrgacha oladi. Bu komplekt esa 850 somon. Buni ham muomalasi bor. Молоток larimizni gapirib Отбойный молоток larimiz bor mana aka. Mana bu 45 G deydi, quvvasi bo'ladi. 45 G, ha, 1600 somon, yana muomalasi bor. Mana bunisi esa kattasi 55 G 2200 bu. Bu esa 1900 somon, buni ham muomalasi bor. Медовый. Отмотка lar hammasi медный. Медовый, ha, hammasi медовый. Nasoslarimiz boshlanadi Oriol firmasidan, Oriol brendidan. Обмотка si медовый 100%, garantiyasi bor, 1 yil garantiyasi bilan beramiz, sotilyapti. Bularni nechi kilovatdan tortib boshlanadi? Ana, 1,5 kilovatdan boshlanadi, akajon, то 3500, 5,5 kilovatgacha. 5,5 kilovat. Ha, ana endi 55 metrdan chuqurligi, высота si то 140 metrgacha nasosimiz bor. Ha, nasosimiz bor. Высота si. Подача si esa balandlikka qarab подача qiladi. Mana, 7 крыльчатка liklar bor. 30 metr balandlikka то 1400 metrgacha подача qildi. Подача si bor. Обмотка si 100% медовый, mana, aka, 3,5 kilovat, 7 крыльчатка lik. Bularimiz nechi pul boshlanyapti hozir? Boshlanishi 3 крыльчатка lari 1300 somon то 3200 somongacha Oriol nasoslarimiz bor. Bularimiz mayda minilar. Maydasi 350 somondan то 1600 somongacha nasoslarimiz bor. Rolf brendidan Garantiyalar. Garantiyasi bor, 6 oy kafolati bilan, 100% медь обмотка lari, kafolatini yozib beramiz. Inshaalloh, klientlar довольны. Ha, 750 somondan boshlanadi to 1050 somongacha. Bu narx. Mana bularimiz 100likmi? Ha, 100lik, 70lik, hammasi bor. Eng qimmati mana shu. Yerdagilar birdan narxlarini aytib bering. Mana, raketa nasoslarimiz bor. Raketa nasoslari Power Actiondan, mana, firmasi. Mana bu eng maydasi, mana, aka, 1000 somon to 1200 somongacha hozirasiga. Inshaalloh, yana 3 kilovatlilarni ham aytganmiz, inshaalloh keladi. Inshaalloh. Bo'ladi. Bularimiz aytdik, a? Ha, bularni aytdik. Mana, kvartira uchun, mana, aka, отопления lar uchun циркуляционный nasoslarimiz bor. Счетчик larimiz bor, счетчик, suvni счетчик lari. Госстандарт dan o'tgan qog'ozlari bilan bor. Bular endi termik staldiga qo'yiladi. Termik, ha, бесшумный nasoslarimiz Bular mana. Endi mana shular. 280 somondan boshlanadi. Vakuumni shunda 280 somon, mana bulari новинка, mana, 430 somon, 480 somon. Bular бесшумный, bular avtomatik, kranni ochsangiz ishlaydi, yopsangiz o'chadi. Mana endi bunday nasoslarimizga Mana bu o'tamiz. Xo'jalikka qo'yiladi. Ha, Bu vakuum. ro'zg'or uyiga. Vakuumli nasoslarimiz, mana, aka, 550 dan to 900 somongacha Bor. bor. Bu bevakuumlar. Ha, bular mana качели nasoslari 25 turbadan boshlanadi to 80gacha bor. Bu ham bevakuumga kiradi. Ha, mana, aka, 100ligami? ha, bu 50lik, bu 50lik. 25, ana u 80. Mana 80. 80imiz nechi pul bo'ladi? 80ligimiz mana 650 somondan boshlanadi. 1700 somongacha nasosimiz bor. Обмотка si медовый, mana, delfin, krokodil nasoslarimiz ham bor. 25, 30, 40lik turbalari bor. Bu hozir nechiligi? Bu hozir 25ligi. Nechi puldan sotamiz shuni? Bu 900 somon, yana muomalasi bor, Kelishtirib masalan. beriladi. Ha, kelishtirib Mana beriladi. endi mana bu. Mana, aka, katta endi nimalaridan 32dan 50gacha Ariol nimasi. Eng kattasi mana shu menda. Ha, Ariol firmasidan. Ha, bu esa 3200 somon. Yana muomalasi bor. 1 yil kafolati bilan Ariol firmasidan. Mana, 40liklari, 3 крыльчатка lik, 4 крыльчатка lik, 5 крыльчатка lik nasoslarimiz bor. Xohlagan глубина ga topib berish imkoniyati Ha, bor. Variant katta. Biz bor original kafolati bilan 216 talik, 108 talik, 32 talik. 1200 somon, 1000 somon, 600 somon, yana muomalasi bor, akajon. Mana bunday мелочи narsalari bor. Uzun tok qaychidan boshlanadi, metrlari bor. Ключ lar, instrumentlari hammasi bor. Перчатка, Bitta mirchatka. firmani. Hammasi Power Action brendidan. Eng sifatli firma. Ha, sifatli firma. Bu Mana endi пила larga keldik. Tokli пила, batareykalik, бензопила, benzinlik, hammasidan bor. Eng kattasi mana bu. 1100 somon, 2400, 2400 vatt. Ular juda ham kuchli, baquvvat. Mana 6 amper batareykalarilari bor. Batareykalalarimiz 8 ampergacha bor. Отдельно batareykalarni ham sotamiz. Kerak bo'lsa. Цепь lari ham bor. Запчасть lari ham bor maqsad. Batareykali бензопила miz, mana mini бензопила miz bor. 750 somon, mana kattasi bor, 1000 somon. Katta бензопила miz 1000 somon mana bu. Muomalasi bor. 3 поршень bo'ladi bu. Bu расход lar kammi? Ha, bular экономичный. Экономичный. Ha, O'zlari экономичный. Расход i. Mana садовый mana пила larimiz bor. 750 somon. Qaychisi ham bor, batareykalik bular 650 somon. Mana shularni hammasini цепь i bor. 18 talik bo'ladi, 21 talik bo'ladi, цепь lari bor maqsad. Ha. Bu taraf. Ana endi mana bu yoqda mana краска pultlarimiz bor. Baget uchun, mana malyar ustalarimizga. Baget uchun 400 somon, mana 650 somon. Mana pistoletlarimiz, mana краска sepadigan fasad. Santexnika. Santexnika утюг larimiz bor mana aka. Kafolatlarni 220 somon, 500 somon, to 110 gacha oladigan nimalarimiz bor. Chamadanga ketadi, насадка lari bor. Mana обычный сварочный apparatlarimiz bor. 200 amper, 250 amper, 350, 305 amper. 700 somon, 1000 somon, 1500 somon, yana muomalasi bor. Kelishda beriladi. Ha, mikser. Mikser mana bu 1800, 1800 vattligi kattasi bo'ladi bu. Bundan keyin maydasi bor. Kattasi esa 1000 somon, kichkinasi esa 800 somon, muomalasi bor. Kelishda beramiz. Keyin frezalarimiz bor. Frezalar bu plastik mebelchilar uchun asosan. Frezalarimiz bor. Batareykali болгарка larimiz bor. Пылесоска lar mana aka, hozir mana shuni reklama ketyapti. Mana пылесоска lar vibratori bor. Bular batareykalik, полировочный. Mana perforatorlarimiz bor. Hammasini nimalari bor, якорь lari bor, обмотка lari bor. Медовый hammasi. Ya'ni garantiyalari, Ha. xudo xohlasa, bor. 650 somondan boshlanadi perforatorimiz, vibr katta. To 2000 somongacha bor. Болгарка miz mana shunday болгарка miz akajon, скоростной bu 380 somon, yana muomalasi bor, arzon bo'ladi. Bunisichi? Bunisi esa 300, 950 vatt, mana ko'ryapsizmi? 300, bu ham 80 so'm, buni ham muomalasi bor. Vibram Power Action brendidan. 350 somondan boshlanadi, 330 somondan boshlanadi болгарка miz. Vibr katta. To 1000 somongacha bor. Mana endi шуруповёрт larimizga keldik mana aka. Шуруповёрт larimiz 4 amper batareykasi bilan eng kattasi mana bu. Nyuton metri esa 45 nyuton metr, juda ham kuchli. Mana shu bitta batareykasi 6 soatdan 7 soatgacha yetishadi. 4 amper batareykasi. Ham молоток i bor, ham dreli bor. 1000 somon narxi, chamadanga ketadi, yana muomalasi bor. Быстро Arzonroq qanchadan? Быстро зарядка bilan. Ana шуруповёрт larimiz vibr katta 350 somondan boshlanadi, to aytdimki 1000 somongacha. Zo'ri. Ha, zo'ri. Mana aka, ham гайковёрт, болтовёрт hammasi bor. Mana bunisi maydasi 1400 so'm, kattasi esa 1650 somon, muomalasi bor. Hammasini muomalasi bor akajon. Mashalloh. Циркулярка batareykalarimiz bor. Лобзик batareykaga bor. Mana tokligi ham bor. 1500 somon. Mana bunisi batareykалigi esa 1200 somon. Mana bu tokligi esa 870 vattligi, регулировка si bor hammasini. 650 somon, yana muomalasi bor. Mana гравер, kafelchilarimiz uchun гравер larimiz bor. Bu esa 750 somon. Mana chamadanga ketadi. Mana bu disklari, черепаха lari hammasi bor ichida. Komplekti bor. Komplektiga bor. Nechi pul Akajon. shular? 750 somon, muomalasi bor. Yuvelirning mana гравер imiz bor. Telefon sozlari uchun bular mana aka. Yuvelirning mana bunday набор bo'ladi. Ichida mana hamma narsalari bor. Komplektida. Komplektida mana apparatni o'zi. O'zi. Bular komplekt nechi puldan? Bu 750 somon mana shu komplekt, yana bor скидка si bor. Buni 150 somon скидка si bor. Mana shunday narsalarimiz bor. Bu mana aka 3-daromadgohimiz, 3-darvoza. U tarafi 7 edi, bu tarafi 24-magazin. Mana бетономешалка, tarozilargacha bor, кафелерез larimiz bor, lazerlik. Mana hozir reklama ketyapti. Качество siga gap yo'q, kafolati bilan bu firma. Mana бетономешалка larimiz bor. Bu kattasi 210 litrligi. Motori ham katta buni, 1200 vatt. Mayda tegarchalar ham ishlatadi. Narxi esa 3800 somon, muomalasi bor. Обмотка si медовый, 100% garantiyasi bilan. Mana кафелерез larimiz bor. Mana aytdimku, bunday varianti bor, ikki moslik variantimiz bor, keyin bir moslik, 60dan to 1,20gacha bor размер. Лазерный almozlarini отдельно yana sotamiz, sotuvga bor. Вода pompamiz 50 размер, mana aka, Power Action firmasidan bu ham. Nechi puldan bo'lyapti? 1200 somon, 20 metr shlangi bilan. 20 metr shlang qo'shib. Shlangi bilan. Yana 80ligimiz bor, 1400 somon, u ham 20 metr shlangi bilan qo'shilib beriladi. Arobalarimiz. Arobamiz mana Eron aroba, 380 somon, yana muomalasi bor. Shunda правила larimiz bor, elektrosimlarimiz bor montaj uchun. Mana aka, gofra montaj hammasi bor. Bu Du XD, Xo'jand firmasidan. Hamma размер bor, uch jilami, ikki jilami, hammasi Topib bor. beramiz. Ha, topib beramiz inshaalloh, xudo xohlasa.